O'zbekiston qurayotgan sitilar va kambag'allik yoki bu kambag'allikni yo'qotish o'rtasida bog'liqlik bormi? Qishloq hududlardagi xalqning dardi nima? Sitilarga ular qanday qarashmoqda? Albatta, sitilar qurilgani bu juda ham yaxshi, ayniqsa poytaxtimizni chiroyiga chiroy qo'shadi, obod bo'ladi. Ammo lekin yaqinda mana prezidentimizni shaxsan o'zlari tarixda birinchi bor desa ham bo'ladi, kambag'allik darajasini oshkora aytildi. Bu narsa ko'pchilik xabari bo'lsa ham baribir aytilmagan bu jihat 10-15% 5 milliondan oshiq aholimiz kambag'allik darajasida bor. Meni taxminim bo'yicha 15%dan ham ko'proq bu Birlashgan Millatlar Tashkilotining qaysidir nimasida qog'ozlarda men ko'rdim. $2 kam topgan kundi kam topgan aholi kambag'al sanalar ekan. Bunday insonlar albatta bor. Mana shu zamonaviy binolarni qurayotganlar, yirik tadbirkorlarni men qishloqlarga e'tibor berishlarini iltimos qilib qolardim. Prezident Mirziyoyev nega hozir 4-5 million kambag'al haqida eslatdi? Bizga qurilish sohasida juda katta mablag'lar ajratilib, ko'pgina sitilar va zamonaviy binolar qurildi, zamonaviy infrastruktura qurildi. Lekin bu drayverlar aholini daromadini ko'tarishga xizmat qila olmadi. Qurilishga ajratilgan milliardlab mablag'lardan faqatgina quruvchilar, qurilishga aloqasi bo'lgan tashkilotlar va shaxslargina manfaat ko'rdi. Aholining keng ko'lamiga bu ajratilgan katta pullar deyarli ta'sir qilmadi. Arzon ishchi kuchi bor. Masalan, bir kunga 20 ming so'm, 30 ming so'mga ishlaydigan aholi bor. Birinchi o'rinda mana shu ish o'rinlari yaratiladi. Shunda oilalarga, o'sha kambag'al oilalarni a'zolari ishli bo'ladi. O'zlarini tadbirkorliklari rivojlanadi. Mana shu qishloqlarimizga taklif qilaman, qandaydir ishlab chiqarishlar, zavodlar qurilsa, baland-baland bino qurgan bilan bir narsamiz o'zgarib qolmaydi. Ishlab chiqarish ko'paytirish kerak, zavod fabrikalar qurish kerak, ish o'rinlarini qursa, menimcha bu chet elga ketayotgan, shu qishloqdan ketayotgan mehnat muhojirlari kamayib, ozayib, balkim yana o'zimizga qaytib ishli bo'lib, shu oilasida mana shu yerda tinch osuda yashaydi deb o'y fikr qilaman. O'zbekistonni kambag'allikdan qutqaruvchi umid va reja nima? O'zbekiston sharoitida agar kichik va o'rta biznes rivojlanishiga ko'proq e'tibor berilsa, moliya berishda to'siqlar bartaraf etilsa, sekin-sekin o'rta va kichik biznesni o'zi aholini kam tabaqali kam ta'minlangan qismini sekin-sekin kamaytirib boradi. Chunki eng katta umidimiz ham shu kichik va o'rta biznesdan.